Assalomu alaykum, aziz obunachilar va hurmatli Pavlonia ishqibozlari. Va bugun Pavlonia qalamchalarini ekishda davom etyapmiz. Asosiy hasharchilarimiz mana shu Fayzali, Rajabali, Abduvali, Fayzali, Rajabali. Mana Pavloniyalarni ekishda davom etyapmiz. Mana bu yerda mayda-mayda o'zimizga tayyorlagan M1 M1 qalamchalarni mana maydagina bo'lsa ham o'zimiz uchun ko'paytirish uchun ekyapmiz. Bu asosan o'zimiz uchun, ya'niki klientlarga bermaymiz. O'zimiz mana shu maydadan chiqarib olamiz. Ha, bu joyda ishlagan qalamchalarimiz. Yosh pavloniyachilar bular ham, xudo xohlasa, bular ham kelajakda pavloniyalarni, не только pavloniya, boshqa bog'bonchilikni hozirdan boshlab o'rganayapti. Ha, Rajabali, nechta ekding? Nechta? Ha, Jon qum solyapti. Xo'p. Fayzalchi? Ha? Jon qum solyapti. Sana. Abduvalchi? Enam. Молодец.